Allohdan so'raydi yurar yo'lini. Sovuq suvga yuvib yuzi qo'lini, yemay ichmay tejar topgan pulini musofirda yurgan aziz insonlar. Ishlab kelaman deb chiqib uyidan, ro'zg'orini o'ylab pulning kuyidan, aka ukasining qolib to'yidan musofirda yurgan aziz insonlar. Olislarga ketar uyidan bezib, ishlab pul topishga sovuqni kezib, sog'inch bor, iloji yo'q yuragin ezib musofirda yurgan aziz insonlar. Peshonasida bor har bir kishida, yotadi, turadi, borar ishida, oilasini ko'radi faqat tushida musofirda yurgan aziz insonlar.